Assalomu alaykum qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va bizni kuzatib borayotgan YouTube kanalimiz foydalanuvchilari. React bo'yicha 3-video darsimizga xush kelibsizlar. Bugungi video darsda sizlar bilan Reactda fayllar strukturasi bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni Reactda bir nechta fayllar, papkalar mavjud, ularning vazifasi, ular nima uchun ishlatiladi, shularni ko'rib o'rganib chiqishimiz kerak. Agarda video darsiga tayyor bo'lsanglar, biz boshladik. Qadrli do'stlar, o'tgan darsimizda sizlar bilan ilk React applicationimizni qanaqa qilib yaratishni va React qanday ishlash prinsipiga ega ekanligini tushunib o'rganib chiqqandik. Ya'ni React qanaqa qilib ishlaydi, brauzer uni qanaqa qilib ishlaydi, shularni o'rganib chiqqandik ikkinchi video darsimizda. Hop, bugungi video darsimizda esa Reactda fayllar strukturasi bilan tanishib chiqamiz. O'tgan darsimizda yaratib olgan React proyektimizni Visual Studio Code'da ochib olamiz. Bizda mana bir nechta fayllar va papkalar mavjud. 3 ta papka bor va 4 ta fayl mavjud. Birma-bir hammasi bilan sekin-sekin tanishib chiqamiz. Xo'p, birinchi papkamiz bu Notebundles. Notebundles ichida ochadigan bo'lsak, bir nechta kutubxonalar mavjud. Babel bor, biz o'tgan darsda ko'rgandik Babel nima ekanligini va React proyektimiz ishlash uchun bir nechta mayda kutubxonalar ham mavjud. Bularning har birining alohida o'zining vazifasi bor. Bu yerda juda ko'p kutubxonalar bor. O'tgan dars sizlar bilan Create React App degan kutubxonani, shu libraryni yuklab olgandik. Va o'sha library orqali bizga mana shunaqa kutubxonalar beradi o'sha library. O'sha library ichida shunaqa kutubxonalar mavjud. Bu librarylarning asosiy vazifasi React proyektimizni ko'tarish, ya'ni Reactda proyekt ko'tarish, React proyektimizni ishga tushirish, har xil jarayonlarni bajarish uchun kerak bo'ladi. Agar bittasini o'chirib tashlagan bo'lsam, menda React proyektimni ishlash jarayonida muammo bo'lishi mumkin. Notebundlesni tushunib oldinglar, bu yerda proyektlar packajlarimiz turadi. Hamma o'rnatgan, biz proyekt davomida o'rnatgan packajlarimiz ham hammasi mana shu yoqqa tushadi. Xo'p, Notebundlesni tanishib oldik. Public papkasi bor. Public papkasida asosan assetslar, ya'ni rasmlar, videolar turadi. Bu yerda mana masalan favicon bor. Favicon nima? Favicon ham pagelarning tepasida ko'rib turgan bo'lsanglar, mana kichkina ikonka bor, page ikonkasi. Ya'ni bookmark ikonkasi. Mana shu favicon hisoblanadi. React page'imizda ham, React applicationimizda ham favicon bor, React logosi turgan. Hop, index.html bor, bu yerda html faylimiz bor. Masalan, html faylimiz ichida meta taglar bor, head mana biz biladigan title tagi bor, page'imizda title qismi. Mana bu yerda div degan bitta tag bor, div id root. Bu divga hamma kodlarimizni mana shu div ichiga joylashtiramiz. Ya'ni qanaqa jarayonlar, qanaqadir kodlar yozsak, brauzerga kodlarimiz mana shu div tagi orqali chiqadi. Ya'ni bu div tagini body deb tasavvur qilsak ham bo'ladi Reactda. Ya'ni hamma shu package yozgan kodlarimiz, masalan React proyekt qilgan bo'lsak, shu package biron bir kod yoki page yasagan bo'lsak, mana shu div tagini ichida turadi. Index.js degan fayl bor, uni hozir keyinchalik tushuntirib beraman. Hozir CSS papkasining ichida. Xullas, mana shu package agarda biron bir page yasagan bo'lsak, biron bir application qilgan bo'lsak, hamma kodlarimizni mana shu ichiga, mana shu div ichiga joylashtiramiz. Bu div vazifasi shu kodlarimizni brauzerga body sifatida chiqarib beradi. Bu yerda kommentlar bor, qanaqa qilib ishlashi, HTML faylda, xullas bu yerda qisqacha dokumentatsiyalar berilgan, bularni o'chirib tashlaysanglar ham bo'ladi, kerak emas o'zimizga. Unda tozalab tashlasak ham bo'ladi, mana joyda ham. React proyektimizda kerak bo'lmagan narsalarni ham tozalab olishimiz kerak. Hop, index.html, keyingisi bu yoqda logo bor, mana React logosi, xullas. Xo'sh, manipulation, robots text. Public papkasining vazifasini tushunib oldinglar. Bu yerda asosan assetslar, ya'ni video, rasmlar proyektimizda ishlatadigan bo'lsa, video, rasmlarni ikonkalarni shu joyga joylasak bo'ladi. Ya'ni CSS degan papka bor. src, to'g'ri inglizcha talaffuz qilgan CSS. O'zim shunaqa deyman. Xo'p, src papkaning ichida bu yerda asosiy kodlarimiz joylashadi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Biz biron bir veb-sayt tuzadigan bo'lsak, masalan, o'zim veb-saytimni ko'rsataman. javadev.netlify.app.
bu veb-saytimni React yordamida qilmaganman, lekin CSS papka misolida tushuntirib bermoqchiman. Biz misol uchun Reactda website yoki qanaqa web application qiladigan bo'lsak, website deb tasavvur qilamiz. Reactda website qo'yamiz. Bizni websaytimizda navbar qismi bo'ladi. Masalan, navbar mapda home qismi, home section qismi bo'ladi. Saytimizda footer qismi bo'lishi mumkin. Mana shu footer, navbar, home sectionlarni biz alohida qilib komponentlar bo'lib ketishimiz mumkin. Ya'ni Reactda mana shunaqa qilib ishlaymiz. Biz ham footerni, ham header qismini, saytimizda header qismini, main qismini bitta fayl ichiga joylamaymiz. Esingizda bo'lsa, HTML CSS yordamida websayt qiladigan bo'lsak, hamma komponentlarni, ya'ni websaytdagi header, main qismini hammasini bitta HTML fayl ichiga joyladik. Reactda esa unday emas, alohida komponent qilib ketaveramiz va o'sha alohida komponentlarni ketma-ket joylashtirib ketaveramiz. Ya'ni navbar uchun alohida bitta fayl, navbar joylashgan navbar yasagan bo'lsa, veb-saytimiz uchun uni alohida faylda joylashtiramiz. Main saytimizning main qismini alohida faylda joylashtiramiz, footer qismini alohida faylda shunaqa joylashtirib ketaveramiz va ularni bitta qilib yig'ib bitta faylga ulab qo'yamiz. Mana shunaqa qilib komponentga bo'lib ishlaymiz Reactda. Shunisi ham qulay, bizga juda yaxshi narsa. Bu yerda mana CSS papkada shu aytib o'tgandek asosiy kodlarimiz joylashadi. Bu yerda mana app.js bor, app.css bor, app.test.js bor, index.js, log.svg, xullas va hokazo. Bularni har birini xudo xolasa keyingi darslarimizda yanada tushuntirib beraman. Aytib o'tganimdek, hali komponentlarni alohida qilib ketamiz va o'sha komponentlarni bitta qilib mana shu app.js degan fayl ichiga ulab yuboramiz. app.js fayli esa index.js faylga ulangan bo'ladi. Bu yerda index.js esa shu yozgan kodlarimizni render qilib berish uchun web pageda, misol uchun page yasaydi, qanaqa websayt. O'sha websaytimiz kodlarini render qilib brauzerda ko'rsatib berish uchun vazifasi shunaqa bo'ladi. Masalan, app.js ga bir nechta komponentlarni uladik. Navbar saytimizning navbar qismi, footer, header qismini uladik. app.js ga bitta qilib ulab qo'y. app.js fayli esa index.js ga ulangan. Index.js esa app.js ga ulangan komponentlarni render qilib brauzerga chiqarib beradi. Hozir bularni tushunmasligingiz mumkin, lekin xudo xolasa proyektlarimiz davomida sekin-sekin tushunib o'rganib ketamiz. Boshida hamma ham to'g'risini aytsam tushunib ketaverdim. Men tushunmaganman boshida React unaqa. Sekin-sekin amaliyot davomida tushunib o'rganib ketaveramiz. Xo'p. src src papkasining ichidagi papkasining vazifasini tushundinglar. Bu yerda asosiy kodimiz bo'ladi, asosiy kodlarimiz. Xo'p, undan keyin git ignore, shu git bilasizlar, git nimaligini, shu git nastroykalar turadi, har xil sozlamalari xullas. Package.jsonda nima? Package.jsonda bizda shu package o'rnatgan, masalan, proyekt davomida bir package o'rnatadigan bo'lsak, mana shu joyda ko'rinib turadi. Qaysi package? Mana biz aytgan esingizda bo'lsa, package degani kutubxona. Esingizda bo'lsa, sizlar bilan React Scripts kabi kutubxonalarni ko'rgandik, bilan vazifasini nima uchun ishlatilishini ko'rib chiqqandik o'tgan dars. Biz to'liq ko'rmaganmiz, asosiy tushuntirib bergan nimaga kerakligini. Bu React Scripts React proyektimiz ishlashini ta'minlab beradi. Mana shu o'rnatilgan, bizda bu kutubxonalar o'rnatilgan va package.jsonda ko'rinib turibdi. Package.jsonda shu package o'rnatgan package-larimizni ko'rsak bo'ladi. Bu yerda scripts bor. Masalan, scriptsda React proyektimizni qanaqa start qilish, build qilish, test qilish, eject xullas hamma narsa ma'lumotlari bor. Redmi.mdda esa bu yerda asosiy dokumentatsiyalar berilgan, har xil React unchalik kerak emas bizga ham narsa. Asosiylar mana shu node public src va node modus. Package.json. Endi React proyektimizni qanaqa qilib run qilish, ya'ni ishlatishni ko'rib chiqishimiz kerak. Endi sizlar Visual Code ishlatadigan bo'lsanglar, sizlar package.json Reactimizda package.json fayl bor. Shuni ustiga bosamiz. Hop. Sichqoncha bilan ustiga bosamiz, o'ng tugmasini bosib, Open Integrate Terminal degan joy bor. Visual Code ishlatayotgan bo'lsanglar. Shuni bosamiz. Va bizda PowerShell chiqadi. Agar sizlarda cm degan komanda stroka bo'lgan bo'lsa, komanda stroka chiqadi. PowerShell bo'lgan bo'lsa, PowerShell chiqadi, ya'ni terminalda. Xo'p, bu joyga endi React proyektimizni run qilish uchun maxsus komanda yozamiz. O'sha komandani yaxshilab eslab qolinglar.
Xo'sh, React proyektimizni run qilish uchun npm start deb yozaman. npm start. Ya'ni bu komandaning vazifasi React proyektimizni run qilib beradi. Biz React proyektimizni run qilish uchun maxsus packajlarni yuklab olganmiz. O'tgan darsda sizlar bilan create React app degan kutubxonani yuklab olgandik. O'sha kutubxonaning ichida React proyektimizni start qilib beruvchi maxsus kichkinagina kutubxonalar bor. Mana bitta ko'rgan bo'lsangiz, sizlar bilan bir nechta mana kutubxonalar mavjud. Har xil. Shuning orasida mana shu start qilib beradigan kutubxonalar ham mavjud. Buni hammasini bitta qilib yuklab olgandik. O'sha kutubxona endi bizga React proyektimizni start qilib beradi. Hop, npm start deb yozamiz va enter tugmasini bosamiz. React proyektimiz qanchalik tez start bo'lishi bu sizlarning noutbukinglarni texnik holatiga bog'liq. Masalan, noutbukinglar kuchli bo'ladigan bo'lsa, React proyekt shuncha tezroq bo'ladi, ya'ni start bo'ladi. Agar o'rtacha yoki opsnoy bo'ladigan bo'lsa, React proyekt start bo'lishi sekinroq yoki o'rtacha bo'lishi mumkin. Biroz kutamiz. Mana React scripts degan packajimiz React proyektimizni start qilib beryapti, ya'ni ishga tushirib beryapti. React.js uchun men tavsiya qilgan bo'lardim VS Code ishlatishni, Visual Studio Code. Web Store'ni ham ishlatsanglar bo'ladi. Endi Web Store'ni men to'g'risini Web Store'ni React ishlatib ko'rmaganman. Agar Web Store ishlatgan bo'lsa, Web Store'ni ishlatsanglar bo'ladi. Agarda Web Store'imdan VS Code'dan boshqa editor ishlatayotgan bo'lsanglar, VS Code'ni o'rnatib olishni maslahat beraman. Mana bizda React proyektimiz starting bo'ldimi? Starting development server bizda React proyektimizni brauzerda ochib beradi. Mana bizda brauzerda ochildi, localhost. Localhost 3000. Har doim mana shunaqa localhost 3000 manzilda React proyektimiz ochiladi. Ya'ni localhost degani bizda kompyuterimizni, noutbukimizni как lokalniy host server qilib ishlatib beradi React. Lokalniy server qilib mana lokal host 3000. Har doim mana shu lokal host 3000 manzilda ochiladi. Sizning networkingizni manzili ko'rsatyapti bu yerda IP adres. Mana bizda React proyektimiz ochildi. Ko'rib turgan bo'lsanglar mana bizda React proyektimiz ochildi. Ya'ni npm start degan komandani yozamiz. Sichqoncha mana packages.json faylga olib boramizda. Kursorni sichqoncha o'ng tugmasini bosing, open integrate terminal bosib npm start enter bosgan bo'lsangiz React proyektni ochib beradi. Demak, hozircha shu, qadrli do'stlar, bugungi videoda sizlar uchun ozgina bo'lsa ham tushunarli va foydali bo'ldi deb o'ylayman. React ichidagi React applicationimiz ichidagi fayllar, papkalarni, vazifalarini, ularning strukturalarini tushunib oldik. Uni olsa endi sekin-sekin amaliyotda mana shu papkalardan foydalanish salohiyatini yanada oshirib boramiz to'g'risi. Men nimaga video darslarni alohida qilib beryapman? Har masalan fayl strukturalariga alohida video darslar olyapman. Masalan, React application yaratishga alohida video darslar olyapman. Sababi har bir narsani alohida detalli qilib tushuntirib berishga harakat qilmoqchiman. Agarda bitta qilib boradigan bo'lsa, ham bitta darsda ham React application yaratishda ham fayllar strukturasi, kod yozishda hammasini bitta qilgan bo'lsa, sizlar charchab qolishingiz yoki tushunmasligingiz mumkin, yoki zerikib qolishingiz mumkin. Shuning uchun alohida qilib olib borishga harakat qilaman. Xudo xolisa, shu paytgacha o'rgangan bilimlarimni shu video darslar orqali tushuntirib sizlarga o'rgatishga harakat qilaman. Sizlar ham qo'llab-quvvatlab turinglar. Bugun dars hozircha shu edi. Agarda video dars sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, men xursandman. Keyingi video darslarda ko'rishguncha